Comic-Con'da tomoshabinlarga oldin jamoatchilikka chiqmagan Doomsday treylerini ko'rsatishdi. U treylerda Dr. Doom 6 nafar Sentinelni tiriltirdi va men Dr. Doomman dedi. Bundan tashqari O'rgimchak odam filmini yakuniy treyleri ham chiqdi. Ghost Rider rasman e'lon qilindi. Va Kevin Feige Marvelning 2042-yilgacha bo'lgan rejasini ochib berdi. Hammaga salom, sizlar bilan Macroice. Bugungi videomizda bir hafta davomida yig'ilib qolgan barcha Marvel yangiliklarini ko'rib chiqamiz. Oxirgi bir oy ichida O'rgimchak odam uchun 3 ta treyler chiqdi. Undan oldingi 6 oy davomida esa deyarli hech narsa bo'lmagan edi. Yakuniysi esa Doomsday treyleridan bir kun keyin chiqqani uchun ko'pchilik uni sezmay qoldi. Kevin Feige rasman tasdiqladi. Yangi kun voqealari Doomsdaydan oldin, lekin unga bevosita ulanmagan holda sodir bo'ladi. Ikkalasi orasida vaqt o'tadi. Bog'liqlik esa faqat titrlardan keyingi sahnada bo'lishi mumkin. Yakuniy treylerda Damage Control boshlig'i William Metzger Peterga ular istalgan odamga aylana oladigan tahdidga duch kelganini aytadi. Oldin ko'rgan Hulk sahnasi ham to'liq tushuntirildi. Avval Peter va jazolovchi hali aqlli Hulk bilan sviteri yirtilmagan holatda jang qiladi. Keyin esa Bruce butunlay yo'qolib, faqat yovvoyi Hulk qoladi. Sizib chiqqan ssenariyga ko'ra, Metzger haqiqatdan yovuz. U mutantlarni ovlaydi va o'ldiradi, shu jumladan Jean Greyning singlisini ham. Metzger Peterni Jean Greyga qarshi qo'yishga urinadi, lekin oxir-oqibat haqiqat oshkor bo'ladi. Film oxirida Peter g'oyib bo'ladi, lekin slif ma'lumotlarga ko'ra u o'lmaydi. Ehtimol shuning uchun ham u Doomsday treylerida umuman ko'rinmaydi. Feige uni Secret Wars uchun saqlab qo'ygan bo'lishi mumkin. Kevin Feige bu safar odatdagidan ko'ra ochiqroq gapirdi. U Marvelning navbatdagi katta sagasi, Mutantlar sagasi bo'lishini tasdiqladi va studiya 2042-yilgacha, ya'ni 16 yilga mo'ljallangan taxminiy reja borligini aytdi. Bu 2008-yilda Marvel 2024-yilgacha rejasi borligini aytgani bilan barobar. Albatta bu qat'iy jadval emas. Muvaffaqiyatli loyihalar davom ettiriladi, muvaffaqiyatsizlari esa unutiladi. Lekin Feige shuni ham aniq aytdi. Secret Wars'dan keyin butunlay qayta boshlanish bo'lmaydi. Ba'zi narsalar yangi bo'ladi, ba'zilari esa tanish qoladi. Aka-uka russolar esa bundan ham uzoqroqqa borib, Secret Wars 0-faza raqamlash tizimini ham yangilaydi deyishdi. Komiksda ham xuddi shunday bo'lgan. Secret Wars'dan keyin yangi olam paydo bo'lgan, ba'zi qahramonlar saqlanib qolgan, ba'zilari esa almashtirilgan. Birinchi katta e'lon: Qasoskorlar final ankor treyleri, ya'ni finalning 25-sentyabrda kinoteatrlarga qaytishi. Treyler asosan vaqt sayohati missiyasiga qaratilgan. Tony Starkning vaqt bilan o'ynasang, u ham senga qarshi o'ynaydi degan mashhur gapi bilan bu qayta montaj qasoskorlarning harakatlari qanday oqibatlarga olib kelganini va bu Doomsdayga qanday zamin tayyorlaganini eslatish uchun ataylab shunday tuzilgan. Filmga 7 daqiqalik yangi material qo'shiladi. Qisman kengaytirilgan sahnalar, qisman butunlay yangi kadrlar, yakunlovchi qism va Doomsdayga silliq o'tish uchun o'zgartiriladi. Ryan Gosling Marvel kino olamining Ghost Rider roliga rasman tasdiqlandi. Bu uning ko'pdan orzu qilgan roli ekanini o'zi sahnada aytdi. Rejissor esa Sean Levy, Deadpool va Rosamaha rejissori. Hozirda esa Yulduzli urushlar, Yulduz jangchisi filmini tugatgan. Kevin Feige'ning aytishicha, bu loyihaning yakuniy versiyasini ko'rgach, uni Ghost Riderga rejissor qilib tayinlashgan. Film 2028-yilda chiqadi. Qaysi Ghost Rider, Johnny Blazemi yoki boshqasi hali noma'lum. Qizig'i shundaki, Goslingning real hayotdagi rafiqasi ilgari boshqa studiyaning Ghost Rider filmlarida bosh qahramonning sevgilisi rolini o'ynagan. Demak, bu janr unga notanish emas. Ryan Coogler Qora Pantera 3 haqida gapirdi. Film 2028-yil 15-dekabrda chiqadi. Katta yangilik: T'Challaning o'g'li Wakanda abadiyda bola sifatida tanishtirilgan Tusen endi voyaga yetgan yigit sifatida ekranga chiqadi. Uni aktyor David Johnson o'ynaydi. Muhim savol: bola qanday qilib bunchalik tez voyaga yetdi? Bu Secret Wars'ning yumshoq qayta boshlanish ekaniga ishora bo'lishi mumkin. Vaqt o'tishi ko'rsatilmasdan qahramonlar keyingi bosqichda allaqachon voyaga yetgan holatda paydo bo'lishi. Xuddi shu mantiq kelajakda yangi Tony Stark paydo bo'lishi mumkinligi haqidagi mishmishlarga mos keladi. Doomsday uchun chiptalar sotuvi film chiqishidan 5 oy oldin boshlangan. Bu juda erta. Premium format Infinity Vision
chiptalar sotuvi allaqachon 16 million dollarni tashkil etdi. Bu Deadpool va Rossamahanikidan 2 barobar ko'p, garchi o'sha film keyinchalik 1 milliard dollardan oshgan bo'lsa ham. Qizig'i na Doomsday, na O'rgimchak odam AQShda IMAXda namoyish etilmaydi, chunki bu formatlarni boshqa filmlar band qilib qo'ygan. Lekin Xitoyda IMAX zallari juda ham ko'p va aynan o'sha yerda ikkala film ham rekord kassa yig'ishi kutilmoqda. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Kevin Feige Comic-Condagilarga jamoatchilik hali ko'rmagan alohida Doomsday treylerini namoyish etdi. Uni shu Storm hikoya qiladi. U Viktor Von Doom haqida bilganlarini aytadi. Har doim xonadagi eng aqlli odam bo'lgani, hammasi qo'lidan tortib olinmasdan oldin mehribon va g'amxo'r bo'lgani. Ekranda Magneto, Gambit va Steve Rogers birga ko'rinadi. Boshqa bir joyda esa Namor, Shang-Chi, Shuri, Bakku, Sam Wilson va Thor. Keyin Robert Downey Jr. ning niqob ostidagi yashil ko'zlari u devordagi katta gobelinga halok bo'lgan xotini va qizi tasviriga tikilib turibdi. Shu Storm shunday deydi: "Uning yo'qolganini bilardim, lekin sinib ketganini bilmagan ekanman." Vayronaga aylangan manzara ko'rsatilib, Reed Richards past ovozda so'raydi: "Viktor, buni sen qildingmi?" Keyin Scott Casey bilan Johnny Storm esa Franklin Richardsni quchoqlab turgan holatda ko'rinadi. Bu aynan Fantastik to'rtlikning titrlardan keyingi sahnasidagi bola. Doomning sovuq gapi eshitiladi: "Barchangiz o'g'irlangan hayot bilan yashadingiz. Endi uni qaytarishingiz kerak." Steve chaqalog'i bilan Thor esa laf bilan qo'rqib turgan holatda ko'rsatiladi. Doom binodan sakrab chiqib, qahramonlarcha qo'nadi. Reed g'azab bilan qichqiradi: "Buni sen qildingmi?" Thor Stormbreaker bilan yaqinlashib, "Jahannamdan senga tortiq qilishimdan oldin uni yalinib so'rashga majbur qilaman" deydi. Doktor Doom esa Stormbreakerni tutib oladi, uni yashil sehr bilan chetga uloqtiradi va "Jahannam menga bo'ysunadi" deydi. Shundan so'ng u sehr yordamida kamida 6 ta Sentinelni tiriltiradi va oxirgi jumlani aytadi: "Men Doomman." Bu qismni ko'rsatib bo'lishgach, aka-uka russolar hali ustida ko'p ish borligini aytishdi va Secret Wars haqida hech narsa demaslikni tanlashdi. Yana bir bor jamoat treylerida Thor Fantastik to'rtlik kemasida yurib, koridorni ko'rsatadi. U yerda hech kim yo'q. Keyin kesim orqali uning yonida to'satdan Steve Rogers paydo bo'ladi. Savol tug'iladi: Thor nega bunchalik hayron bo'lishi kerak? Axir Steve o'lmagan. U shunchaki o'tmishga ko'chib o'tgan xolos. Va mana muhim detal. Treylerning ingliz versiyasida Thorga "Salom do'stim" deb salomlashuvchi ovoz aslida Steve Rogersga tegishli emasligi mumkin. O'sha lahzada Stevening o'zini ko'rmaymiz. Robert Downey Jr. ning Tony Stark sifatidagi original ovozi bilan solishtirilsa, "Salom do'stim" jumlasi unga juda ham o'xshaydi. Eski sizib chiqqan ma'lumotlarga ko'ra, Doktor Doom filmning boshida Tony Starkka o'xshashligidan foydalanib, qasoskorlarni o'z izniga solmoqchi bo'ladi. Bu Marvel uchun mantiqiy, chunki Robert Downeyga 100 million dollar to'lab, uni butun film davomida niqobda yurg'izish shunchaki aqlsizlik bo'lardi. Shuning uchun ehtimol dastlab tanish do'stona Steve Rogers ko'rinishida chiqib, Mjolnirni chaqirib, Thorni ishontiradi. Aka-uka russolar cheksizlik jangida bizni treylerlar orqali aldashgan edi. Bu safar ham shunday bo'lishi ajablanarli emas. Insider ma'lumotlarga ko'ra, Doktor Doomning filmida ikkita alohida qiyofasi bor. Birinchisi sodda uy kiyimiga o'xshash yashil xalat va silliq metal niqob. Aynan shu qiyofada u qahramonlar bilan bir muddat birga yuradi. O'zini multikoinotdan aziyat chekkan, yordam bermoqchi bo'lgan qilib ko'rsatadi. Ikkinchisi to'liq jangovar zirh, treylerda ko'rgan murakkab niqob. Aynan shu qiyofada u haqiqiy rejasini amalga oshiradi. X odamlar olamiga shaxsan o'zi boradi va Fantastik to'rtlikdan o'g'irlangan texnologiya yordamida qurilgan Cerebroning ichiga bomba o'rnatib, butun bir sayyorani X odamlar olamini portlatib yuboradi. Fantastik to'rtlik olami esa Doomsday oxirigacha omon qoladi. Doom Latveriyada hukmronlik qiladi. Yakuniy jang ham aynan shu yerda bo'ladi. Ya'ni yakuniy natija shunday: X odamlar olami halok bo'ladi, Fantastik to'rtlik olami saqlanib
saqlanib qoladi, Doom esa filmning oxirigacha hammani aldashga muvaffaq bo'ladi. Comic-Con rekvizit ko'rgazmasida kutilmagan narsa ko'rsatildi. Doomning ayol versiyasidagi kostyumi, niqobi Fantastik to'rtlikning titrlaridan keyingi sahnasida ko'ringan niqobga juda o'xshash. Komiksda buning tushuntirilishi bor. Viktor Von Doom o'zining ko'plab Doombot nusxalarini xavfli topshiriqlarga yubordi. Ularning ko'pi robot, lekin ba'zilari tirik odamlar. Film bu konseptni ayol versiyalarga ham kengaytirgan bo'lishi mumkin. Kim bu niqob ostida? Hali noma'lum. Peggy Carter, Qizil jodugar yoki hatto Doktor Strange haqida mish-mishlar ham bor. Yana bir nazariya, Doom halok bo'lishi kutilayotgan olamlardan, masalan, Kapitan Amerika Gidra agenti bo'lib qolgan olamdan omon qolganlarni o'ziga qarzdor qilib, qorong'u qasoskorlar jamoasini yig'gan bo'lishi mumkin. Tom Hiddleston o'z Lokisining Doomsday'da serialdagi bilan bir xil qolishini tasdiqladi. U hali ham timeline'larni boshqaradi va Doom bilan uchrashuvi muqarrar. Comic-Con rekvizitida Thorning qo'lida qandaydir qizil chaqmoq belgilari ko'rsatildi. Bir nazariga ko'ra, bu Odin kuchini olishga ishora. Teaserda u Odindan yordam so'raganini ko'rgan edik. Agar shunday bo'lsa, Thorning chaqmoqlari oltin rangga aylanishi mumkin. Komiksdagidek, hatto bir qo'lini yo'qotib, metal protez bilan almashtirilishi ham mumkin. Bundan tashqari, sizib chiqqan Lego to'plamlarida Sentinellar, Bilanjang va Doomning sehr ishlatishi, shuningdek, yangilangan qasoskorlar minorasi, Johnny Storm va boshqa yangi a'zolar bilan tasvirlangan. Xulosa qiladigan bo'lsak, o'rgimchak odam Thor Peterni g'oyib qilib, uni Secret Wars'ga saqlab qo'ygan bo'lishi mumkin. Doomsday'da esa Sentinellarni tiriltiruvchi ikki qiyofali, oxirigacha hammani aldaydigan Doom bilan bizni kutmoqda. Marvel 2042-yilgacha reja tuzgan Ghost Rider va yangi Qora Pantera filmlari ishlab chiqariladi. Doom esa Tony Starkka o'xshashligi bilan o'ynashda davom etmoqda. Sizningcha Doktor Doom haqiqatdan ham Tony Stark bilan bog'liqmi? Izohlarda o'zingizlarning fikringizni yozib qoldiringlar va videoga like bosib, sahifamga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan Makro Ice bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.